lablar aldar muhabbat ki ishon turishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tundu qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim guys video pasand aaye to please like comment share kar dena aur sath hi channel ko subscribe karke bell icon on kar lena